Mana bu qimmat baho bilaguzukni yuzükni erim olib berdi. To'g'rirog'i seni tashlab ketgan sobiq ering. Ko'ryapsanmi? Chiroyli. Kuyib bo'l. Ana, zo'r qildim. Kuyib bo'l. Senga yuborgan videoyimni ko'rdingmi? Hech nima. Shunchaki seni bilgin deb aytibman. Çok oynaganın oynagan. Senge ne madde geldim? Vay yetsençe. Nukul bahçeden kirip, ben seni kimi yığıştırışım kere. Kap katta bala bu kaldın ko. Oy. Mana. Ha, Rashida? Tinchli mi? Niye balan urushurasiz qadir? Ha? Ko'rmaysiz mi ayı? Karen, hamma yoq ivirsigan. Hamma yoqda o'yinchoqlar. Kiyimini ham yechmadi. Kap katta bala ko. Menga qarang. Hadeb urushurmay, bolani ham uvoli bor. Ab kichkina bola ko'p, uncha talab qilas bundan. Charchadim, oyi, charchadim. Hammasidan charchadim. Ishga bor, uyga kel, ro'zg'orga qara. Hammasida bir o'zim. Charchab ketdim axir. Voy, voy, voy. Voy, nima bo'ldi? Rahmat doktor. Xudo xolisa ertaga oldizga olib boraman. Xo'p. Shifokor aytdi-ku bolam. Uxlashga harakat qiling. Uxlang qizim, uxlang. Shunaqa mı? Yo odamlar shunaqa mı? Hamma asabiy. Sabrsiz. Ha, oyi. Sog'ligingiz yaxshimi? Yuzlaringiz ham sarg'ayib qolgan. Yo. Anu Rashida bilan oringizda biron bir gap o'tdimi? Yo bizning janjalimiz tufayli soğuk muamele qilyapti mı? Nimalar deyapsan? Rashida şu hovlini, şu uyni kelini. El yurtga osh berib, yaxshi niyatda kelin qilib olib kelganman. Yaxshimi, yomonmi? O'sha xotining osh nonimni qilib o'tiribdi. Erim boshqasini topib ketdi deb, chochini yulib ko'chaga oyxona solayotgani yo'q. Menga qara bola. O'sha topganing xotiningdan a'lomi? Ha? Oy. Nima qilay? Endi yigitchilik ekanda ona. Shu qizga ishqim tushib qoldi. Qo'yini ko'chasiga o'tishsin san. 40 dan oshib 50 ga boryapsan-a? Shu ishing yaxshimi? A seni yoshingdagilar qonda annali bo'layapti. Nabira ko'rishyapti. Seni qilib yurgan ishingni qarab olam. Mayli. Sen Rashidani qo'ya tur. Bolalarni o'ylama deyman. Juda bo'lmasa. Qizing katta bo'lib qolgan. Sovchi kelay deb turibdi. Ne ko'tarmisan? Ol. Gaplash o'sha bo'lsa kerak.
Birozdan keyin o'zim qo'ng'iroq qilaman. O'sha oyim chen telefon qilyaptimi? Ha. Ha, bolaman. Shuncha kutdim, bir kelmasang xafa bo'laman. Xafa bo'laman. Ayt. Bilaman. Erkaklar qayerda yuribsiz? Nega kech qoldingiz degan savollar yomon ko'radi. Shuning uchun bu savolni sizga bermayman. Yaxshi keldingizmi? Ayol degani mana shunaqa bo'lsa-da. Eri kelganda kulib kutib olsa-da. Shu qayerdan kelyapsiz? Nima qilib kelyapsiz degan savollar bermasdan mana shunaqa kulib tursa-da. Ha jonim. Oylik oldingizmi? Oldim. Avunda ketdikmi? Ovqatlangani boramiz degandingiz-ku. Italiya taomlarini yegim kelyapti. Yo'q. Boraylik. Endi siz aytasiz-ku, men yo'q deymanmi? Xohlagan joyingizga boraman siz, asalim. Haligi. Kecha sizga ko'rsatgan narsam bor edi-ku. O'shani ham olib berasmi? Bo'ldi. Beraman. Sizdan o'rgilsin. Ne bu o'rgilsin sana? Menga qara, bog'changda to'polon qilmagin, xo'p, bolam, ovqatlarini yegin. O'rtoqlaring bilan urushmagin. Bo'pti. Voy. Ha, Rashidaxon, tinchlikmi? Ha, ajon, bugun ishga bormasam bo'lmaydi. O'zi kecha mazam bo'lmay, ishga bormagandim. Voy, bugun ham bormasangiz bo'lardi. Ancha mazangiz yo'q. Bora qolay oyjon, bir gala qog'ozlarim bor edi, hammasini tayyorlashim kerak. Bir dunyo hujjatlar turibdi oyjon. Mayli, mayli, unda, mayli, unda, mayli. Buni bog'chaga o'zim tashab qo'yaman. Siz uyda o'tiravering. Ha, mayli. Yaxshi boringlar. Xo'p, xo'p. Jo'r bo'linglar, yaxshi boring. Menga qara. Sen o'qishdan to'g'ri uyga kelasan, xo'pmi? Ko'chada yurmagin, xo'pmi, o'rtoqlaring bilan. Darro uyga kelgin, xo'p? Buvinga qarashgin. Mayli, oyjon ketdik biz. Yaxshi bo'ldi. Bir oqal. Bo'pti, dodajon, yaxshi boring. Oy, oy, zo'ynansin sizdan. Ha. Bugun dadam oyim bilan uchrashadilar men. Ne unaqa deysan, bolam? Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolasa. Endi erkak kishi, dadang bir ahmoqlik qildi deb, bolam. Katta bo'lganingda hammasini o'zing tushunib olasan, qizim. To'g'risi, dadamdan ham, oyimdan ham juda xafaman. Qaniydi tezroq yarashsa, yana oldingidek birga yashasak. Bunday yurishdan nahotki uyalishmasa. Senchi bola, ularni mojarolarga e'tibor bermagin. Bolam, fikr xayollaringni faqat ilm olishga o'rgatgin. Xo'pmi? O'ylama bunaqa mayda narsalarni. Bor, kechikmasdan bor. Siz yaxshi o'tiring, xo'p? Aynan. Yaxshi bo'l, bola. Ehtiyot bo'lgin. Ehtiyot bo'l. Salom. Qara, qo'limdagi yuzigim chiroylimi? Buni ham eringa olib berdi. O'zi ham sen topadigan pulni 3 oylik maoshi. Shunday saxovatli eringni qo'ldan boy berib o'tiribsan. Ha, aytgancha ertaga Sarvar akam bilan dachaga dam olgani ketyapmiz. Senga ham yur derdim-ku, ammo mashinada joy yo'q. Xudo jazoingni bersin. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Erchasi tilla zanjir sovg'a qildi. Ertaga dam olish kuni dachaga borarmish. Opa, bu ayol asabimni shunday tarang qilyapti. Ishda ham, uyda ham halovatim qolmadi. Siz o'sha ayolning gapiga ishondingizmi? Ataylab shunday qilyapti-ku. Siz e'tibor bermang,
Fakat sağlığınızı yokatganingiz qoladi. O'zi shunda ham sağlığımı yokatıp oldum. Sen narsaga jahlim çıkıp, asabımı yokatıp nima qilayotganimni ham bilmay qolyapman. Yo, borib sochini bittalab yulib kelsammikin? Yo'q. Yaxshisi erimni ustidan shikoyat qilaman. Voy qo'ying, shikoyat yozib yurmang. Shaytonga hay bering. U bekorchi xotinni o'zingizga teng olmang. Faqat obro'yingizni to'kkaningiz qoladi va eringizni ishdan qo'yganingiz qoladi. Unda nima qilay? Qachongacha telefonimga har xil narsalar jo'natib, asabimni buzgani qoladi. Meni ham sabrimni chegarasi bor axir, opa. Hozir. Va alaykum assalom qizim. Maktabdan keldingmi qizim? Mayli, mayli. Faqatchi qizim, ko'p qop ketmagin, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Ma'rifat opa. Gaplarimga xafa bo'lmang-ku. Qizingiz sal erkalatib qo'ymayapsizmi? Hozirgi qizlarga ishonch yo'q. Tarbiyasini mahkamroq ushlash kerak. Ha, uch akasidan keyin tug'ilgan qizim. O'zim ham, dadasi ham sal erkalatamizda. Lekin oshirib yubormaymiz. Opa, erimni yo'ldan urgan suyuq oyoqlar qayerdan paydo bo'ladi? Shuning uchun qizimni juda mahkam ushlayman. O'zicha opa, bekorga institutga kirgizdimmikin deb afsuslanyapman. Endi bir andishasiz ayolli deb bunaqa fikrga kelishingiz yaxshi emas. Afsuski, oramizda mana shunday yengil tabiat ayollar bor. Ma'rifat opa, bir chorasini ko'rmasam, u meni xo'rlashda yana davom etaveradi. Asablarimni yeb bitirdi. Charchab ketdim, opa. Sizni tushunib turibman. Bir kalla hilasi 40 kishini charchatadi deyishadi. O'sha ayol nafaqat sizga, butun oilangizga zararli tegayotgani aniq. Ammo siz aqlli, esli hushli ayolsiz. Sabr va aql bilan ish tuting deyman. Axir bir oy emas, ikki oy emas, uch oy emas. 7 oydan beri ahvol shu, nima qilay opa? Jonimdan to'ydirvordi. Baribir ularni tanobini tortib qo'ymasam bo'lmaydi. Nozigul, men sen haqingda onamga aytdim. Uydagilaringni bo'sh paytini aytsang, oyimlar bormoqchilar. Bekor qilibsiz-da, hali 2 yil o'qishim bor. Buvim shu kunlarda tez-tez kasal bo'lyaptilar. Shunga aslidan jonni o'zim katta qilganman. O'zim to'yini ko'ray deyaptilar. Axir buvimni ham to'g'ri tushunish kerak. Ha, aytgancha, turmush qurishimiz seni o'qishingga xalaqit bermaydi. Bilaman. Uydagilar buvimni rayini qaytara olmaydilar. Shunga baribir meni uylantirishadi. Qolaversa institutni ham tugatyapman yaqinda. Axir yolg'iz nabiralarimman. Ularni ham to'g'ri tushunish kerak. Men bilmasam. Mayli. Kech bo'lib qoldi. Men bora qolay. Mayli. Asal qizim o'zimni. Erka qizim o'zimni. Assalomu alaykum ojon. Va alaykum. Va alaykum assalom. Keldik, keldik, yaxshi keldik. Voyey, bu jonisini jenfirlari bir ham yarashib qopdi-da sizga. Qani, bora qol. Tezda nonni salfandan olib qo'ygina. Issiq non.
Uçakkan kızım da. Kela kalın indi sizem. Kimlerimizi almıştıramız, doğru mu? Benim asabımın tekişini akıbatı bana şuna kabul edin. Haklı sen Romalca Jonathan'a. Erin ikkalan ko'z yoshingni artasanlar. Sen shohida yursang, men bargida yuraman. Shunaqa. Keling ayjon. Hay, tinchlikmi bola? Jahl kelsa, aql qochadi degan gap bor. Shu ishingiz sizga yarashadimi? Ha? O'g'lingiz ustidan arz qilganimni aytib, sizga didiyo qildimikin deyman-da. Men bu ishingizni nazarda tutayotganim yo'q, qizim. Erkak kishini rizqi ko'chada bo'ladi. Xudo u yerdan bo'lmasa, bu yerdan bandasini rizqini yetkazadi. Men sizde bir oliy janob o'qigan, oliy ma'lumotli ayolni o'sha bir ko'chadagi bir satang bilan tenglashtirayotganingizga hayron bo'layapman. Balam. Erkek kişinin yoruğu başka. Siz ayolsiz. Sal gururluyruğu bulayım. Belki oğlum sizi sirzerdeligizden, soğuk muamalayızdan zerikkendir. Erkek kişi uydan halavat, aram topmasa, köçeden topadı kızım. Şunu yaslap oylap koyayım. Dadası, yaxşı mısınız? Çerçeme yapsız mı? Minam yaxşı mı? Yaxşı işlang. Bugungi kuningiz maroqli o'tsin, ha? Biz yaxshi ishlayapmiz. Kayfiyatlar a'lo. Zo'r, zo'r. To'g'rimi? Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Yaxshi ishlang. Boshim balolni qolmasa bo'ldi. Voy. Shunaqa disko xotinim bilmaysiz. Voy, nega baloga qolar ekansiz? Hammasini o'zim tushuntirib qo'yaman-a. Rahmat kattakon. Tinchlik bo'lsin, ish qilib. Menga tashab qo'ying shuni. Xo'p. Yaxshilik. Mayli. Rahmat sizga. Yo'q demaganingizga. Qani? Ha? Ana. Ajab bo'pti. Alamidan yorilib o'lsin. Meni kechirasiz-u? Lekin yaxshi ish qilmadingiz, Rashida. Juda ham yaxshi ish qildim-da. Nima? Faqat ular meni asabimga tegishsinmi? Ha? Dadasi, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Men ham yaxshiman. Yaxshi ishlang. Bugungi kuningiz maroqli o'tsin, ha? Biz yaxshi ishlayapmiz. Kayfiyatlar a'lo. Zo'r, zo'r. To'g'rimi? Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. G'ulom xotiniga qo'ng'iroq qilib qo'yay. Tag'in eridan shubhalanib yurmasin, ha? Shubhalanishi turgan gap. Qo'ng'iroq qilib tushuntirib qo'ying. Tag'in birovni oilasi buzilib ketmasin. Jiyanimmi? Alo. Voy. Bahora qalaysan? Yaxshimisan? Ha, hozir senga bir narsani tushuntiraman. Faqat asabiylashma. Hammasi yaxshi, xo'pmi? Ha. Yo, tinchlik, tinchlik. Xo'p, xo'p. Qaragin, hozir men g'ulom bilan birga rasmga tushdim. Erimga jo'natdim. Ha. Ha, o'zing bilasan-ku, bu yog'ini qanchadan buyon asabiylashib yuribman. Ha, bola.
Üydəkilər ya, qana qılıb aytan. Nəgə? Gəpin ekirmədim. Üydə faqat buvun bar. Baxçada bir nəsə iş qiyan yoxsaysa. Ha? Uruş deyim mi? Ha, maylı, amalar mən. Yana uruş deyim mi bala? Vay, bunu məz. Xop. Bunu məz, sıxadım uruş uğrasa. Kinyirak, qonğra qılaman özüm. Vay, bala, məlmə. Şirxani bələ yarış var. Yarış mıysa? Ya, yarış kin kevat. Ortağını ona ortağı bugün. Vay bularını qara. Sənin nima yadır? Kayfiyyətin yaxşı emas balam. Bir nəsə bölsən bağçada uruşqansan. Barıb hamısını sürüşdürəm. Kim urğanını, kim bilan uruşğanını sürüşdürəm. Mənə qara. Qara dedim. Ha, aybim var. Qara olmayapsan. Boldu, boldu. Ha, qızım. Tinchlikmi? Ha, bilaman. Tinchlik deb qo'lingni o'ynab yotibsan. Demak, bir gap bor. Qani gapir. Nima gap? Haligi shanba kuni uyga mehmonlar kelishmoqchi ekan. Voy. Qanaqa mehmonlar? Mehmonlar degiz. Tushunarli, tushunarli. Sizga oshiq bo'lgan yigit kim ekan, bola? Institutimizda o'qiydi. 4-kurs. Ismi Asliddin. Asliddin. Yaxshi. Mayli. Kelsin. Onasi bilan tanishaylik, bola. Buvi. Oyim nimadir kelar. Agar dadam haqida so'rab qolsalar nima deymiz? Sen bu narsalarni o'ylama bola. Menga qo'y ber. Men turibman. Hammasini o'zim kelishtiraman. Ey xudoim, bir sumda kap katta qiz bo'lib qopsan. Sovchilar keladigan bo'lib qopti. Baxtini bersin ilohim qizim. Baxtli bo'l. Rahmat bo'l. O. Kim o erkak? Qo'limni qo'yib yuboring. Sizning ishingiz bo'lmasin. Nimaga ishim bo'lmaydi? Qadamingni o'ylab bos. Ha. Sizda ko'ngil bor-u, bizda ko'ngil yo'qmi? Ha? Sizga mumkin-u, bizga mumkin emas-da? Xohlaganimni qilaman. Men bilan endi ishingiz bo'lmasin. Bildingizmi? Shoshma. Bilasanmi? Sendan nima uchun ko'nglim sovigan? Seni mana shunaqa ahmoqligingdan, tosh mehrligingdan ko'nglim sovigan. Ish qilib topgan o'sha ayolingiz men bermagan mehr muhabbatni beryaptimikin? Nazarimda baxtli odamga o'xshab ko'rinmayapsiz. Endi o'ylab qarasam, sendan ketib to'g'ri qildim. Men ajrashchunoq bugunoq ariza yozaman. Sen ham arizangni yoz. Yozsam yozaveraman. Bilib qo'ying. Bollarimni birontasini ham ko'rmaysiz. Voy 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 voy. Hay topajon, endi xafa bo'lmaysiz-da. Bora olmaydigan bo'lib qoldik. Endi peshona ekanda adamimiz bir axtlashgan odamlari bor ekan, o'zlari shunga olib beraman dedilar. Uzr, xafa bo'lmang. Ha, mayli. Mayli, mayli. Ixtiyor o'zingizda. Mayli, mayli. Baxtli bo'lsin bolalarimiz. Taqtirmasak endi endi. Mayli. Yo'q, xafachilik yo'q. Sog' bo'ling. Xo'p, salomat bo'ling. Xo'p, xayr. Xo'p. Nima deding?
Uydagilarimiz hozir gaplashayotgandir, ha? Bilmadim. Onamlar uncha gapga ustamasda. Meni buvim ham gapga ustamaslar. Ha, yaxshi. Menimcha to'y kunini ham belgilab qo'yishgandir, ha? Nima deding? Assalomu alaykum, buvijon. Va alaykum assalom. Keldingmi, bolam? Oyog'ur bo'lsin, keldingmi? Rahmat. Ha? Nima? Tinchlik? Kelishdimi? Ha, yo'q, kelishmadi. Haliga kelmaydigan bo'lishdi qizim. Xafa bo'lish yo'q. Mayli, kelmasa kelmas. Zorimiz bor, zo'rimiz yo'q, bolam. Voy, xarisangi qanaqala kelishadi, voy bolam. Voy, bu peshonang shunaqa yarqirab turibdi-ki, hali xudo xolisa. Sen hech bunaqa xafa bo'lib, kayfiyatingni tushirmagin, xo'p, bolam? Xo'pmi? Voy, oy, o'rgilsa. Dadam haqida eshitgan bo'lsalar kerak-da. Endi. To'g'ri-da. Bunday odam bilan kimni quda bo'lgisi keladi? Agar qayta tug'ilish imkonim bo'lganida dadamni ham onamni ham tanlamagan bo'lardim. Og'zingga qarab gapir. Bu nima deganing, qizim? Jahli chiq. Qizim. Voy. Senga aytyapman. Masiga o'sha ayol bilan dadam aybdor. Hozir borib sochini bittalab yulaman. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom, kim bo'lam? Yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. Borib keldingizmi, oyijon? Ha, borib keldim. O aytgan qizini dadasi tashlab ketgan ekan-ku. Butun mahalla bilar ekan. Bizga to'g'ri kelmaydi, bolam, qo'y. Ha, dadasi qilgan ishga qizi javob berish kerak emasmi, onajon? Qo'ygin. Hey, dilim chopmayapti shu qizga. Yaxshi ham dadangga aytmaganim, bilasan, dadani o'z o'rtoqlari, o'z o'rni bor. Qo'y, bolam. Bu haqida ikkinchi gapirma, bo'ldi. Voy, oyi qayoqqa ketadi? Telefon qiling. Kimga qilay, kim? O'rtoqlariga qiling. Va Madinaga qiling. Madina sinfdoshimga borardi ko'pincha. Hozir qayerda edi-ya? Alo? Madina? Va alaykum assalom. Nozigul sizlarnikiga bormadimi? Yo'q, shunday so'ragandim-da. Magazinga ketaman deb chiqib qoluvdi. Xayolab qoldi, shunga xavotir oldim. Ha. Xo'p, mayli, sog' bo'lgin. Xo'p. Keldim, bolam. Yangilik bormi? Ona. Qidirmagan joyim qolmadi. Qayerga ketish mumkin, ona? O'ylab ko'ring. O'z-o'zidan biror joyga ketib qolmasa kerak. Bir narsaga tushunmayman-da. Qanaqa qilib sizlar uydasizlar u chiqib ketishi mumkin? Menga qara. Vaqtingni bekor narsalarga sarflaguncha bola tarbiyasiga qarasang yaxshi bo'lardi. Sizdan andoza olyapti-da. Mana qizingizga ham namuna bo'ldingiz. Sovchilar ham sizni deb eshikdan qaytib ketishdi. Bo'ldi endi. Janjal qilmanglar. Nozigul aqlli. Kep qoladi. U bir narsadan xafa bo'lgan.
Alo. Shurik, bor musan? Nima bu? Bir telefon qilib eslamayam qo'yding. Uchrashmaymizmi? Vay, juda zerikib ketdim. Ha? Yo men unutvordingmi? Bo'pti. Unda uchrashadigan joyimizni o'zim belgilayman. O'zim qo'ng'iroq qilaman. Menga qara. Bu yangi raqamim. Ataylab seni chaqirdim. Bo'pti. Ko'rishguncha. Ciao. Başka bunday qilma. Xavotirdan yuragim to'kilib ketdi. Agar u bu kim o'tib qolmaganda nima bo'lardi? Ha? Meni kechir qizim. Men ahmoq dadangni kechir. Nima deysan? Ha deb qo'ng'iroq qilib o'rmagin. Bormayman. Kutma. Uxlab qoldi ona. Sizni kasringiz bolalaringizga uryapti. Qanday vijdonsiz odamsiz? Uyalmasdan yana ko'zimizga qarayapsiz. Oyi. Bugun uyda qolaman. Bolalarimni oldida qolaman. Hech hamda bu uyda qolmaysiz. Hoziroq keting. Yo siz ketasiz. Yo bolalarni olib men ketaman. Xudo xayringizni bersin. Bo'ldi endi. Mayli. Ketmas ekansiz, men ketaman. Ha, aytgancha. Ajrashish uchun arizani tayyorlab qo'ydim. Ertaga topshirib kelaman. Sizga o'zim xabar qilmoqchi edim, rahbarmoqchi edim. Voy, rahmat. Voy, rahmat. Ye? Biz haligi tushuntiraman sizga. Tar joyingga. Oldingdan oqqan suvni qadri yo'q deb shuni aytishadi-da bolam. Daraxtda yaltirab pishib turgan olmani hammasi ham shirin bo'lmaydi. Qilgan ishimdan pushaymonman. Adashdim. Bu qilgan xatoyim bir umrga saboq bo'ldi ona. Meni deb siz ham ancha qiynaldingiz. Kechiring oyijon. Ha bolam. Kechirimni mendan emas, xotiningdan so'r. Mayli. Buguncha u bilan gaplashmay qo'ya qolay. Shundoq ham ko'p azob berdim. Birorta mehmonxonaga borib tunarman ona. Ay bolam.
Dadası. Ha? Qayoqqa ketyapsiz? Bolalarni oldida qoling. Nima? Meni kechirdingmi? Siz ham meni kechiring.